Так, Changan CE 55 mashinamizni nasib bo'lsa, xudo xohlasa, motor yog'larini to'kdik. Bu ikkinchi замена si bizada. Bu moshin yangiligidan bizda remont qilinadi. Har doimgi постоянный klientimiz akamiz mashinalari. Bundan oldin Motul 8100 yog'idan solganmiz. Motul 8100 brendidan premium klass yog'idan qo'yamiz. Масляный filtr, воздушный salonni filtrlarini yangilaymiz. Agar kimda original bo'lmasa, shu narsalar original o'ziniki bo'lmasa, buni analogini qo'ysangiz ham bo'ladi. Bularda ichini ochib ko'rganmiz. Klapani bitta, Cheryga o'xshagan ikkita klapanlik emas. Faqat Cheryni filtrni, масляный filtrni original qo'yish kerak. Qolgan hamma filtr analog qo'ysa bo'ladi. 5000 dan 7000 gacha garantiyasi bor. 5000 benzinda, 7000 gazda.